birinchi qoringa sigirlarni zo'rladi. Mana hozir keldi. 5 minut bo'ldi. Birinchi qoringa mana bolalari. Hozir bitta-bitta ism familiyasini beradigan sutini etib o'tamiz. Bu birinchi qoringa nima yetishkimiz? 20 ta sutga. Mana mamamizga birinchi qoringa. Sigirlarni zo'rladi mana. Mana birinchi qoringa hammasi tug'gan, yangi tug'gan. Sutimni sog'ib oling deb turibdi. Sutkalari. Bitikchiga Samarqanddan o'kalar kelishdi. Mana bolasi. Mana 25 ta sut beryapti hozir. Haydovat. 25 litr beryapti. Tamamimiz limuzin. Ya 25 litrga beramiz.